Gentra avtomobili 2015 2 euro avtomat korobka. Qabul so'raganlarga Sarisodan 2019. Gentra'nın variant bor mu? Variantlari ham bor deyapti. Qanaqa mashina kerakmasa topib ham beramiz deb aytamiz. Nexus so'raganlarga Termizdan 2019. Ladalarga so'raganlarga Sarasiyadan 2018. Bor yo'q 29 ming kilometr yurgan. Cobalt avtomobili 2015 Denodan. Nexus so'raganlarga 2019 3-chi poydisi Damas'ga barter bor deb aytamiz. Nexus so'raganlarga 2016 variant ham bor. Nexus so'raganlarga eksport variant. Nexus avtomobili 2007. Va yana Nexus avtomobili 2015 Shorchidan shu akamizdan. Nexus so'raganlarga 1.6 motor 2015. Matiz 5 so'raganlarga Termizdan 2011. Tiko so'raganlarga Sherobotdan 2004. Parchalangan Lexus bilan Surxon Media hamda Surxon Tools kanali bugun sana 2 may 2021 yil Surxondaryoda Dena mashina bozoridan sotilayotgan mashinalar narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Videomiz yoqsa albatta like bosib, padel chaqirishni unutmanglar. Bugun Dena mashina bozorida juda ko'p mashinalar kirgan. Endi narxlar bilan qo'ldan kelgancha tanishtirib o'tamiz. Videolar ichida va esa promoferlar ichida ham qo'ldan kelgancha tanishtiramiz. Videomiz yoqsa albatta like bosib, padel chaqirib tarqatishni unutmanglar. Qanday videoni boshladik. Gentra avtomobili Termizdan 2 euro, ya'ni avtomat korobka Gentra olaman deganlar bo'lsa, marhamat, 2015-yil. Kraskasi qanday edi buni mashinada? Kraskalari toza, mashinada oldi qismlari. Xo'p, motor qanday edi? Motorlar zo'r, konditsionerlar bormi? Konditsionerlar bor aniki. Motorlar zo'r, rasxoti yo'q, metan gazda, motor endi sal chang bilan turibdi. Xo'p, kraskasi toza dedingizmi? Tayda spoiler qilingansiz bu yerdan, ha? Spoilerlari bor. Menga Termizdan Gentra olaman deganlar bo'lsa, marhamat, Gentra 2015 2 euro avtomat korobka 195 ga 65 ga 15 lik balonlar qo'yilgan. To'rtala balon ham yangi turibdi, ko'rishingiz mumkin. Xo'p, yurgani qancha buni? Abdulohid yurgani 183. Yurgani 183 ming kilometr yurgan, kojinga o'xshagan chuqurlar qilingan, poliklar qilingan albatta. Xo'p, menga rollar navort, rollar Pioneer Mindfall'lar, avtomat korobka Gentra olaman deganlar bo'lsa marhamat. 1.5 ming yurgan? 183 ming kilometr yurgan Gentra avtomobili 2015 mana nomeri bilan turibdi. Xo'p, metan nechtalik ekan? 90. Optimal qimmat stoplardan qo'yilgan. Metan 90 talik qo'yilgan aka. Metan 90 talik, orqa qismlari. Puli nechi pul buni Gentra'ni? Puli 1.5 million so'm aytilish bahosi, albatta kami bor. Kelishtirib beramiz. 1.5 million so'm baho qo'yilyapti. Xo'p, savdo bo'ldimi yo'qmi? Hali savdo bo'lgani yo'q. 1.5 million so'm baho qo'yilyapti. 2015 yil Gentra avtomobili, kraskasi toza. Hali savdo bo'lgani yo'q. 1.5 mi? 1.5 million so'm, adashib ketdim, uzr. 1.5 million so'm baho qo'yilyapti. Nechi pullar endi? Kelishamiz albatta. Kami bor. Nomerda ayting. 90lik 135 74 77 shu nomerga bog'lanasizlar. Shu nomerga bog'lansizlar, olayotgan odamlar bo'lsa marhamat, mashinani egasini. Ha? Variantlari ham bor, ha? Ajdani ham qilib beramiz deyapti. Dokumentda muammo yo'q. Nomiga o'tkazib beramiz. Bo'ldi. Cobalt avtomobili 2019 dekabr oyi 2-chi poydisi ekan. Xo'p, Cobalt so'raganlarga 2019 2-chi poydisi dekabr oyida chiqqan Cobalt 4-chi pokoleniya metan gaz qo'yilgan, va esa konditsionera bor, motorlar yangi. Aka, yurgani qancha buni? Xo'p, bor yo'q yurgani 8 ming km. Kraska qanday aka? Bir tomchi kraskasi, 185 ga 75 ga 14 charm balonlar. Xo'p, mindfonni balandiga pasaytirayin. Xo'p, mindfonni pasaytirdik. Aga salonchilari chuqur poli qilingan yo, yurgani 8228 km yurgan, bor yo'g'i. Xo'p. Yangi Cobalt. Faqat yil 2019. 2-chi poydisa, 4-chi pokoleniya. 90 talik metani. 80 talik metanlar qo'yilgan. Hozir akamizdan narxini bilamiz. Aka, narx qancha ekan? 110 million so'm akamiz baho qo'yapti. 2019 2-chi poydisa 4-chi pokoleniya metan qo'yilgan, 110 million so'm baho qo'yilyapti. Akal, savdo bo'lgan yo'qmi? Variantlari ham bormi yo'qmi aka? Naqdga sotamiz, ha? Nomerda ayting aka, telefon. 99 lik 420 0277 shu nomerga bog'lanasizlar, 110 million so'm baho qo'yilyapti. Kelishtiramiz deb aytamiz. Variant bormi yo'qmi aka? Naqdga, qayerda mashinasiz? Sarasa to'palangan, naqdga bo'lsa sotamiz deb aytgan. Gentra avtomobili 2015 2-chi poydisi Gentra olaman deganlar bo'lsa marhamat. Xo'p,
Numara ham udar nomerlardan, ya'ni 2 ta 7 si bor, 2 chekada. Xo'p. 2015-ikkinchi paytda 4-chi pokoleniya ka metangaz qo'yilgan ekan. Konditsioner bor, motor qanday aka? Motorlar zo'r, javob deyapti akamiz. Kraska qanday aka? Kraskasi toza, balonlari, shinalari ham yangi turibdi. Xo'p, niqoblar taqish kerak. Aka yurgani qancha? Yurgani 16 000 km. Mana aka radio qo'yma polgilari bor. Xo'p, chiqol hal qilingani yo'q. İstimai masofani saqlang va esa tibbiyot niqoblarini taqishni ham unutmang. Xo'p. Muntazam foydalaning. Aka metan nechtali? 80 tali deymi? 80 tali. 80 tali metallar. Aka nechi pul deymiz bu jentrani endi? 95 millionimizni berib yuboramiz-a. Nomerda ayting aka. 99lik. 99lik 666. 50.00 ha? 50.00 shu nomerga bog'lanasizlar, olotkonlar bo'lsa kelishtirib beramiz debdi. Boshqa mashinalar kerak ham top beramiz debdi. Aka, buni varianti bormi yo'qmi? Variant ham bor, olotkonlar bo'lsa gaplashamiz. Next 3 so'raganlarga 2019 ikkinchi paytda Next 3 avtomobili Termizdagi yana shaharga yurgan Next 3 olaman deganlar bo'lsa, marhamat. Aka, bu oldlar qilinganmi deymi polni? Oldlar qilingan, ichlari qilingan. Motor qismiga kelsa, motor yuvilmagan, changi bilan turibdi. Buni ham aytib o'tay, konditsionerlik va esa benzinda ekan. Aka, yurgan qancha dedingiz? 60.000. Yurgan 60.000 km, ana old qismlari qilingan. Xo'p, 8 diska balonlar. Xo'p, 205 ga nechchi aka bu? 45 ga 16 mi aka? Xo'p, 16 lik 8 diska balonlar qo'yilgan. Xo'p, benzinda yuribdi, Nexa 3 olaman deganlar bo'lsa, buningki salonchilari. Xo'p, aka, yurgan qanchadi bilan? 20 nechta dedingiz? Pioner magnetofonlar qo'yilgan. 29 ming yurgan. 60 ming. 60 ming km yurgan ekan. Xo'p, 60 ming km yurgan Nexa chapdan beli Termizdan. Xo'p, shahardan. Tirikchilik emas, o'zlar akamiz ishga minib yurgan Nexa chapdan bellari, mana bagaj qismlari. Sen bir fırına borut kılınken komplek satılar dedin, doğru mu? Ketat da bile. Yeçilmeyi, işler ise yeçilmeyi de oradaki. Onun için de kalonkası borut kılınken, udar kılınken böyle yok koy. Xo'p. Aka, nechi pul deyapsiz endi bu Nexa 3da? 9.5 ming dollar baho qo'yilyapti, kelishamiz albatta. Savdo bo'lganmi yo'qmi aka? Yo'q. Hali savdo bo'lgani yo'q, 9.5 ming dollar baho qo'yilyapti. 2019, ikkinchi paytda 66 ming km yurgan, ha? 60 ming. 60 ming km yurgan. Xo'p, aka, nomerda ayting. 94. 94lik 215. 05 05. Shu nomerga bog'lanasizlar. Aka, variant bormi yo'qmi? Varianti yo'q, naqdga bo'lsa sotamiz deyapti. Nexa 3 olaman deganlar bo'lsa, marhamat, shahardan, yani Termizdan Nexa 3 avtomobili 2019. Cobalt avtomobili 2015, ikkinchi paytda Cobalt. Xo'p. Mana bu yon qismlarini ham ko'rsatsizlarga. Mana aka, mashina yonoq turibdi. Konditsioneri bor, metan gaz qo'yilgan. Aka, motor qanday? Yurgani qancha ekan? Motorlar zakon, yurgani 88 ming km deyapti akamiz. Kraska qanday aka? Kraskasi yo'q, 155 ga 75 ga 14 balonlar. Xo'p. Xo'p, mana kes. Mayfonni sal pasaytirmasak bo'lmaydi. Yurgani mana kes 88 ming ekan, 4 ta 8. Xo'p, 88 ming km yurgan Cobalt avtomobili chiqol qilingan, poli qilinmagan ekan. Qo'lchagan bizga. Menga tas qismlari, ya'ni orqa qismi, yon qismlari. Aka, nechi pul ekan bahosi buni? Puli. 88 million so'm baho qo'yilib, yil nechi edi? 2015-yil 88 ming km yurgan, 88 ming baho qo'yapti akamiz. Aka, variantlar bormi yo'qmi? Variantlar. Variant faqat naqd pul aka. Variant yo'q, faqat naqd bizga bo'lsa gaplashamiz. Nomerda ayting aka. 88lik 550 550 77 11. O'zi hamma 88 ekanda. Ha, shuni bo'lsa kerak. Ha, oladiganlar bo'lsa shu nomerga bog'lanasizlar, naqd kelsa sotamiz deb aytamiz. Kraskalar qanday edi aka? Yo'q aka. Biron joyda yo'q, ha? Yurgan 88 ming probegda turibdi. Yurgan 88 ming km probegda turibdi. Oladiganlar bo'lsa kelishtiramiz. 88 million so'm. Oldlarini ko'rsatdi. Baho qo'yilyapti. Toza mashina deyapti, kelib ko'rib savdo qilsin deb aytamiz. Aka, qayerda mashinasi? Denovniki. Bo'ldi aka. Lada Largus so'raganlarga, Surxondaryo viloyati Sarasi Pravdadan Lada Largus sotiladi. Xo'p, 2000 necha yili?
2018 yıl yangi ladalarga solamadiganlar bo'lsa, yurgan 29 ming kilometr yurgan ladalarga sotiladi uydan. Aka, bu Rossiyadan kelganmi, sherdikimi? Sherdiki. Xo'p, motor qanday aka? Motor Vesta motor, 4-chi pokoleniya aka, propan qo'yilgan, ha? 4-chi pokoleniya propan qo'yilgan 2018 yil Lada Largus avtomobili. Sakritskada balonlar ham yangi. Xo'p, salonchani ko'rsatamiz. Polik chuqur qilingan. Mana aka, bunaqa turlar ham ko'p ko'taganmiz. Xo'p, yurgani qancha desak aka? Yurgan 29 ming kilometr yurgan. Mana aka, magnitofonlar, hamma narsalar bor. Xo'p, Lada Largus olamadiganlar bo'lsa, marhamat. Aka, necha o'rindiq bu? 7 o'rindiqmi? 7 skameykani, 7 o'rindiqli Lada Largus. Aka, propan aka qanaqadi? Tabletkami, uzunchoqmi? Propan tabletka. Xo'p. Aka. Aka, necha pulda yasin Lada Largusni? 150 million so'm akamiz baho qo'yaptilar. Oladiganlar bo'lsa gaplashasizlar, kelishtirib beramiz. Aka, savdo bo'lganmi yo'qmi hali? 2018 yurgan 29 ming kilometr 150 million so'm baho qo'yapti. Kelishamiz albatta. Aka, nomerni ayting. 91lik. 228. 01 55 nomerga bog'lanasizlar. Aka, variant bormi yo'qmi? Naqd deb sotamiz, ha? Bo'ldi. Sarasoniki mashin naqd kelsa sotamiz deb aytamiz. Qumqo'rg'ondan Nexus so'raganlarga, Qumqo'rg'ondan kelib aytamiz, Nexus sotgani 2019 3-chi paytda Nexus avtomobili. Xo'p. Yoqilsa aka nimada? Metandami aka? Propan aka, 4-chi pokoleniya ekan-a? Propanda konditsionerlar bor. Motor qanday aka? Motorlar zo'r, xarajati yo'q. Kraska qanday aka? Kraskas top toza. 2019 3-chi paytda Nexus olaman deganlar bo'lsa, marhamat. 195 ga 15 lik balon. Sakadiska balonlari yangi turibdi. Xo'p, chiqollar aka, va shu darku. Na qimmat chiqollardan nimalardan qo'yilgan? Probeg qancha aka buni? Necha? 48 ming kilometr yurgan Nexus avtomobili. Nexus olaman deganlar bo'lsa, marhamat. Narx bilan tanishtirib o'taman hozir. Xo'p, arqa ochiq aka. Propan tabletka zapaskani joyida turibdi, zapaskasi mana ustida. Aka, puli necha pul buni endi? 88 so'rayapsiz. Necha savdo bo'ldi aka? 80 bo'ldi. 80 bo'ldi, bermadiz. Endi 80 dan nari-beri gaplashamiz. Nomerni ayting aka. 94. 94lik. 264. 90. 94. 35 shu nomerga bog'lanasizlar. Variant qilib bera olamizmi yo'qmi aka? Qanaqa mashinaga barter? Damas kelsa barter qilamiz, qolganini gaplashamiz. Bu Nexia so'raganlarga Denodan ekan, Nexia olaman deganlar bo'lsa, eksport variant Nexia, ikki avtomobil 2014-16 da ekanmiz. Endi eksport variant deyapti. 2014 dagi nomeri bilan gibrid motor, super konditsioner, benzinda turibdi. Aka, yurgan qancha edi? 23 ming kilometr yurgan, hali gaz salonka qilinmagan. Xo'p. Aka, kuzovlar qanday? Hamma joy toza deyapti akamiz. Mana balonlar zavodda qanday chiqamiz, shunday turibdi deyapti. Xo'p, 23 edimi, 29 edimi? 23 ming kilometr yurgan salonchilari ko'rishingiz mumkin. Eksport variantga chiqqan Nexia 2 avtomobil deyapti akamiz. Endi ma'lumot berishiga, shunaqa ma'lumot beryapti bizga, biz sizlarga taqdim etamiz shu ma'lumotni. Xo'p. Aka, birinchi joyda bir tomchoq, ha? Qolsakan. Aka, necha pul deyapsiz meni? Eksport variant Nexia 2 da 72 million so'm baho qo'yaptilar. Akamiz odatga odam kelib ko'rib savdo qilasizlar. Aka, variantlar bormi yo'qmi? Yo'q, variantlar yo'q, naqdga 72 million so'm baho qo'yilyapti, kelishamiz. Savdo bo'lganmi yo'qmi aka? Savdo bo'lgani yo'q. Nomerni ayting aka. 91. 91lik. 97-96. Shu raqamga bog'lanasizlar. Kelishtiramiz, hali savdo bo'lgani yo'q. Naqd kelsa gaplashamiz deb aytamiz. Damas so'raganlarga, Qumqo'rg'ondan kelib aytamiz, Damas sotgani. Yili necha aka bu Damasni? 2018mi? 2018 yil Damas. Aka, bu oynalar nima? O'zi shundaymi, zavodda qilganmiz? Yukka moslashgan Damas avtomobili 2018 yil ekan. Mana bu yerda ma'lumotlar, telefon nomerlar bor ekan. Xo'p, yurgan aka 199 mingmi? Yurganiga kelsak 199 ming kilometr yurgan, ya'ni 2 kurukka yaqin. Xo'p, aka, yukka mo'ljallangan Damas avtomobili. Xo'p, aka, buni signallari ham bormi yo'qmi? Yo'q. Signallari yo'q. Endi odatga odam yuk tashishga biladi yoki oynalarni ochib odam tashitsa ham bo'ladi. Endi o'zi odam o'zini qo'lida qanaqa sharoit qilish.
Hop, metanda ekan. Aka, metan 65 talik, ha? Kraskalar qanday aka mashinada? Kraskasi yo'q. Nechi pul deyapsiz aka buni endi? Balonlar orqalar yangi ekan, ha? 65. 65 millionsini baho qo'yapti. 2018 mi aka? 2018 kraskalari yo'q. Motorlar qanday aka? Motorlar ochilmagan. Xo'p, rasxoti yo'q deyapti akamiz. 65 deyapsizmi aka? Kelishamiz albatta. Nomerni ayting aka. 91lik 232 40 shu nomerga bog'lanasizlar. Qayerdan aka? Qumqo'rg'ondan aka. Va yana Nexia so'raganlarga bugun Nexia'dan ham qo'ldan kelgancha ko'proq videoga olib tanishtirib o'tamiz. 2009 mi aka yili? Xo'p, mana Nexia 2 avtomobili. 2009-yil 1.6 motor, super konditsioner, yoqilg'isi propanda. Aka, motor qismi qanday? Motorlar zo'r. Yaxshi, ochilmagan deyapti, zakonda deyapti akamiz. Kraskani ayting aka. Kraska qanday mashinaga? Kraskas ikkita detalda bor, bor yog'i. Balonlar aka 14 mi deyman? 185 ga 70 14 lik balon tishlariniki, ko'ryapsizlar? Xo'p, yurgan qanchada aka? 80 000 dan oshiq yurgan, chuqur poli qilingan yo'q hali. Xo'p. Aka, orqa saloqchilar, eshiklar yopilish jarayonlarini ko'rsatsiz sizlarga. Xo'p. Mana orqada propan tabletka qo'yilgan. Xo'p. Aka, nechi pul deymiz buni endi? 57 million so'm akamiz baho qo'yaptilar. Ikkita detalda kraskasi bor dedi. Xo'p, 57 million baho qo'yilyapti. Aka, savdo bo'lganmi yo'qmi hali? Savdo bo'lganmi yo'qmi hali? Savdo bo'lgani yo'q hali, gaplashamiz deb aytamiz. Nomerni ayting aka. 97lik 533 39 nomerga bog'lanasizlar. Aka, variant bormi yo'qmi? Variantga ham gaplashamiz deb aytamiz. Nexia 2 avtomobili Sho'rchidan ekan akamiz. Nexia 2 olaman deganlar bo'lsa marhamat. Xo'p. Aka, yili nechi buni? 2015 ekan yil yangiroq Nexia 2lardan. Gibrid motor, bez konditsioner, yoqilg'isi metanda. Aka, motorlar qanday? Yaltilayapti-ku aka bu? 65 000 km yurgan Nexia 2 olaman deganlar bo'lsa marhamat. To'rtala balon ham normal yangi ekan. Xo'p, mana aka balonlari. Xo'p. Sho'rchidan ekan akamiz, Nexia 2 sotyaptilar. Chiqol polik hali qilingani yo'q. Yurgani 65 000 aka. 65 000 km yurgan. Xo'p. Onalar polni kinopkada. Buni ko'rishingiz mumkin. Mashinani uzoqdan ko'rsatsiz sizlarga. Xo'p, mana tarafda bo'shagan ekan. Akita nima tushib qolganmi deymanda. Aka, metan nechtalik? Xo'p, 80 talik metan qo'yilgan. Bagaj qismlari yana germetigi bilan turibdi, zapaskalari ham yangi. Aka, puli nechi pul buni endi? Puli 70 million so'm aytilish bahosi, kelishamiz albatta. Endi 70 million degan bilan 70 million sotilmaydi, kelishtirib beradi akamiz. Aka, nechi savdo bo'lgan? Hali savdo bo'lgan yo'q, ertalabki bozor, endi savdosi bo'ladi nasib. 70 million baho qo'yilyapti. Aka, variantlar bormi yo'qmi? Yo'q. Naqdga sotamiz-a? 10-15 kun yetmasa kutamiz deyapti. Nomerni ayting aka. 99lik 618 2978 shu nomerga bog'lanasizlar. Nexia bir so'raganlarga, Denov Xazarbog'dan ekan, yili 1999-yil Nexia bir olaman deganlar bo'lsa marhamat. Aka, kraska qanday? Yo'q. Kraska radnoy aka. Kraskasi radnoy, 99 Nexia, sons motor, bez konditsioner, yoqilg'isi metanda. Oladigan odamlar bo'lsa kelib ko'rasizlar. Aka, motor qanday? Motor bayo. Motor bayo. Yurgani qancha aka buni? 93 000. Yurgani 93 000 ekan. Motorlar bayvoy, 4 ta balonni yangi turda. Mana-ki 185 ga 70 13 lik balon. Aka, petnochalar bormi yo'qmi petnolar? Petno ham yo'q deyapti akamiz. Xo'p, yurgani 193 000 km. 93 000 ni o'zimi aka? 93 000 ni o'zi ekan, e. Mana-ki 93 000 km yurgan Nexia bir olaman deganlar bo'lsa marhamat, radnoy kraskada. Xo'p. Denov Xazarbog'dan ekamiz. Xo'p, orqasini ko'ramiz. Metan nechtalik aka? 100 talikmi? 100 talik metan. 90 talik metallar qo'yilgan. Xo'p. Mana aka, orqa bagajlarni ham ko'rsatsiz sizlarga. Toza turibdi. Aka, nechi pul deyapsiz endi buni? 55 million so'm baho qo'yapti akamiz, mashina tozaligi uchun oladigan odam kelib ko'rib savdo qiladilar. Aka, savdo bo'lganmi yo'qmi hali? Yo'q. 55 baho qo'yilib savdo bo'lgani yo'q. Aka, variant qilib bera olamizmi yo'qmi? Naqdga sotamiz, ha? Nomerni ayting aka. 99lik 181 49
1-81-49-01 shu nomerga bog'lanasizlar. 55 minglasi baho qo'yilibdi, kelishtirib beramiz, faqat naqd sotamiz deb aytamiz. Oladigonlar bo'lsa marhamat, bog'lanasa toza Nexia bir avtomobili. Va yana Nexia 2 olaman deganlar bo'lsa marhamat. 2015 Nexia 2 avtomobili Jarqo'rg'ondan kelib aytamiz, Nexia 2 sotgani. Xo'p, 2015 1.6 Nexia 2 avtomobillari bor hozir ko'rsataman sizlarga. 1.6 5 konditsioner yoqilg'isi metanda ekan. Xo'p, aka motor qanday? Motor ochilmagan. Yurgani qancha? Yurgani 100 ming, ya'ni bir kurg yurgan, motor ochilmagan. Xo'p, balonlari yangi turibdi. Kraska qanday aka? Kraskasi bir tomchi kraskasi yo'q deyapti. Jarqo'rg'ondan kelib takamiz Nexia 2 sotgani. Chuqur poli qilingan. Xo'p, orqa bagaji ochiq-a? Ochiq. Menga orqa salon qismlarini ham ko'rsatib o'tib ketay sizlarga. Kolonkalar, magnitofonlar, hamma narsasi bor joyida. Xo'p. Metan 100 tonlik qo'yilgan. Xo'p, zapaska balonlar bor. Tagini ham ko'rsatay sizlarga, tag qismlari, zapaskasi ham yangi turibdi. Aka, puli nechi pulmi? 2015 Nexia'ni. 70 deyapsizmi aka? 70 million so'm akamiz baho qo'yaptilar, kami bor, kelishtiramiz. Savdo bo'lmi yo'q aka? 62 million so'm savdosi bo'lgan, 70 million so'm baho qo'yilyapti. Variantlar bormi yo'q aka? Variantlar yo'q, naqd kelsa gaplashamiz. Nomerni ayting aka. 88lik 848 77 79 nomerga bog'lanasizlar. Oladigonlar bo'lsa kelishtirib beradi akamiz. Aka, variant bormi yo'qmi? Naqd kelsa sotamiz, deb varianti yo'q. Matiz 5 so'raganlarga Termizdan 2011 yil Matiz 5 avtomobili sotiladi. Akamiz Termizdan kelibdi, Matiz 5 olib ketib sotgani. Oladigonlar bo'lsa marhamat. 2011 yili 4 talik motor, ya'ni 5 daga 4 talik bo'ladi, Matiz daga prosto daga 3 talik bo'ladi va esa konditsioneri bor, yoqilg'isi metanda. Xo'p, aka, bu oqni sariq qilinganda kraskada. Laminat yopishtirilgan. Ha, laminat, ya'ni klonkaz yopishtirilgan. Xo'p, balonlar holati. Matiz 5 so'raganlarga talablarga binoan qo'ldan kelgancha sotilgan mashinalarni videoga olib ko'rsatamiz. Qo'yma poliklari, chuqurlar yo'q hali. Xo'p, yurgani qancha aka buni? 3 kurik. Yurgan 3 kurik. Ya'ni o'ynab kinopkada. Yurgan 3 kurik deyapti akamiz. Xo'p, aka, nechi pul deyapsiz buni endi? 39 million so'm deyapsiz, kelishamiz-a? Kelishtirib beramiz. Xo'p, variantlari bormi yo'qmi aka? Variantlari yo'q, naqd kelsa gaplashamiz deyapti akamiz. Aka, telefon raqamini ayting. 94lik 202 53 nomerga bog'lanasizlar. Naqd kelsa gaplashamiz. Tiko so'raganlarga Sherobotdan Tiko avtomobili, yiliga kelsak 2004-yil, yil yangiroq Tikolardan, propan gazda Sherobotdan kelgan Tiko avtomobili. Aka, motor qanday? Motor karobka xadoy, hamma zo'r, chuqur poli qilingan. Probegi kelsak 191 ming kilometr yurgan. Aka, kraskasi qanday? Kraskasi yo'q ekan. Xo'p, arqa lanjerollari ham toza turibdi. Toza Tiko olaman deganlar bo'lsa marhamat, hozir narxi bilan tanishtirib o'tamiz. Bufer ham yangi buferlardan ekan. Xo'p, aka, nechi pul deyapsiz bu Tikoni endi? 30 million deyapsiz. Kelishtirib beramiz albatta. Nomerni ayting aka. 90 nechilik? 93lik 076 01 091 shu nomerga bog'lanasizlar. 30 million so'm akamiz baho qo'yapti. Aka, variant bormi yo'qmi? Variant yo'q, naqd kelsa gaplashamiz. Sherobotdan kelgan Tiko.